musulmon kishi o'zgani la'natlovchi va so'kinadigan bo'lmaydi. Uhud jangida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning old tishlari sinib, yuzlari qonga belandi payg'ambar alayhisalom. Mana shu holat sahobalarga juda og'ir botdi. Chunki sahobalar payg'ambar alayhisalomni o'zlarini ota-onasidan ham ko'ra, mol va jonidan ko'ra ham yaxshi ko'rganlar-da. Rasulullohning tishlari sinib, yuzlari qonaganidan qattiq ularga bu narsa og'ir keldida payg'ambar alayhisalomga aytdilarki, ularni bir duoibat qilsangiz-chi ey Allohning rasuli dedilar. Payg'ambar alayhisalom bir og'iz duoibat qilsalar, qavm halok bo'lib ketardi. Lekin payg'ambar alayhisalom nima dedilar? Innalloha lam yab'athni ta'anan va la la'anan. Walakin ba'asani da'iyan va rahmatan dedilar. Payg'ambar alayhisalom aytdilarki, meni Alloh taolo la'natlovchi va ta'na qiluvchi qilib yubormadi. Balki Alloh taolo yaxshilikka chaqiruvchi va olamlarga rahmat qilib yubordi dedilar. Men la'natlovchi kishi emasman dedilar. Allohumma hdi qavmi fa innahum la ya'lamun. Allohim bu qavmimni o'zing hidoyat qilgin, to'g'ri yo'lga boshlagin, chunki ular bilmayaptilar dedilar. Qarang, payg'ambar alayhisalom u kishiga yomonlik qilgan kishiga qanaqangi munosabatda bo'lganlar.